510 000 dollarga sotilayotgan joyga kelganmiz. Qadirdonlar, Olmazor tumani Beruniy metrodan keyin urush bo'ladi. Mana shu katta yo'lning yuzida 517 sotuvli uchastkamizni sotuvga qo'yilgan. Endi bu noturar biznesmen, tadbirkor akalarimiz uchun bo'ladi. Fasad razmeri 24 metr, uzunligi 22 metr bo'ladi. Endi bu yo tarafni ham bitta ko'rsatinglar. Yangi Toshmiyga, Beltepa mahallaga chiqib ketamiz, Chorixiga yaqin joy. Bu joyimizni hozir ichkarisiga kirib ham sizlar bilan birgalikda bitta ko'ramiz. 510 ming so'rashyapti. Agar tepasida kelib savdolashadigan akalar bo'lsa, kelishtirib berishadi. Ketdi. Katta yo'lning yuzidagi mana mashin Arudan agar bizani joyimizgacha hisoblasak 8 metr joy. Magazin yoki qanaqadir biznes center qilinadigan bo'lsa ham parkovka uchun joyi bo'ladi. Bu joyimizni mana bu yoq tarafida uje qurilish boshlangan. Bio yonlari ham tez orada boshlanadi, uje sotilib bo'pti. Endi ichkariga kiramiz. Ketdi. Harakat qilamiz har doim sizlarga aniq tiniq qilib ko'rsatib berishga. Mana bu sotilayotgan joyimizni hovlisi. Endi ancha yil oldingi binolarni o'zingiz ko'rib turibsizlar. Qing'ir qishuv joylari menimcha yo'q. Akalar, pastda joy egalarining nomerini qoldiramiz, murojaat qilasizlar.